Xalqimizda toma-toma ko'l bo'lur degan ibora bor. Navoiylik qo'shtirnoq ichidagi tadbirkor yigit bu iboraning mazmun-mohiyatini chuqur anglagan ko'rinadi. Bu shaxs fuqarolarni aldab, noqonuniy ravishda ularning transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazib berish faoliyati bilan shug'ullangan va buni tasdiqlovchi soxta hujjatlar tayyorlab kelgan. Ammo uning bu faoliyati uzoq davom etmadi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limiga Qiziltepa tumanidagi MCJga qarashli jarima maydonining rahbari fuqarolardan 150-200 ming so'm miqdordagi pullarni olib, faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'lmasa-da, avtotransport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazib berish bilan shug'ullanib kelayotganligi to'g'risida xabar kelib tushdi. Xodimlar tomonidan ushbu ma'lumotni tekshirib ko'rish maqsadida tezkor tadbir uyushtirilganda, hammasi kundek ravshan bo'ldi. Pulda nima maqsadda olganiz? Pulda men o'zim kutib olganim yo'q. Ha. U kecha keldi, haqiqatan fuqaro, sizdan so'rayman dedi. Yaxshi, avtomashina olib kelasiz dedim. Kecha uchrashib ketdi. Xo'p dedi. Hozir o'sha avtomashina ustasini texnik ko'rigini, hujjatlarini nusxasini olganman. O'tkazib berganim yo'q. Keyin undan pul talab qilganim yo'q. Pul so'raganim yo'q. Shuncha bo'ladi deb aytganim yo'q. Keyin mana telefonimda ham zaps turibdi o'zi. Kelib, aka pul berib ketaman dedi. Nima qilib ketasiz? Seni ko'ruvchi. Hali o'tgani yo'q dedim. Yo'q, berib ketaman. Hali o'tgani yo'q, berib ketaman. Hali keling dedim. Kelib, tashlab ketibdi. Texnik ko'rikdan o'tkazib sizni nimaga keladimi? Yo'q, men ko'rmaydim. Yo'q, ishlagan yo'q bazasi boshqasi olib keladi. Yo'q, nima maqsadda keladi? Bo'lsa xo'sh. Bo'lsa pulni qo'lga ushlagansiz yo'qmi? Mana pulni kerak. Ha, olib qoldingizmi shu pulni? Shu texnik ko'rikdan olingan pul? Yo'q, texnik ko'rik qabul bo'lamizmi? Yo'q, bo'lamiz. 100 ta yo'q bo'lamiz. Tushundim, shu uchun olingan bu pul, ya'ni ko'rik. Texnik ko'rik, qazo yo'q, jarimasi bo'lsa, ko'rik emas, taqib yer olingan. Texnik ko'rik uchun emas, mana shu hujjatlashtiramiz. Tezkor tadbir jarayonida ushbu xonada fuqarolarga tegishli bo'lgan 5 dona fuqarolik pasporti, 20 dona transport vositalarini qayd etish guvohnomasi va 2 dona harbiy guvohnoma borligi aniqlanib, ushbu hujjatlar tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. Assalomu alaykum hammaga. Shu yaqin kunlarda avj olayotgan kiber jinoyatchilar haqida qisqacha video, qisqacha tushuntirish tarzida sizlarga video qilmoqchiman. Xo'p, birinchisi vaksina olganlar masilga kirasizlar, karta raqam nimadirlar to'ldirasizlar, sizlarga 650 ming, 850 mingdan pul to'lab beriladi degan xabar chiqdi. Va ikkinchi kiber jinoyatchilarni tarqatayotgan narsasi, xo'p, onlayn kredit, foizsiz kredit degan narsa, 5 yilga unaqa bunaqa degan narsa bilan hamma kanal, hamma gruppalarda yurishibdi. Iyi kelgan kanal adminlariga sizlardan reklama sotib olmoqchimiz, mashnaqa deb silka tashlashyapti. Unga kiradigan bo'lsanglar, ekranlarda ko'rib turgan narsalar chiqadi. Bu haqida qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, hech qanaqa joyga, saytgami, nimaga kirsanglar ham karta raqam kiritib, kartani amal qilish muddati, telefon nomer, shunaqa narsalar kiritish bu umuman noto'g'ri narsa. Xo'p, nimagaki karta raqam, amal qilish muddati, telefon nomer bo'ladigan bo'lsa, misol kredit beryaptim sizga, ism familiya to'ldir, i keyin xo'p, ism familiyadan keyin karta nomer, telefon nomer, shunaqa narsalar so'raydi-da, kreditingiz tayyor bo'ldi. Biz sizga hozir kod jo'natamiz. Shu kodni bizga aytib yuborsangiz, kredit sizni hisobingizga tushadi. Unaqa bunaqa degan narsalar bilan yozishadi. Xo'p, bunda nima bo'ladi? Kartaga kirishga ruxsat beriladi ularga. Biz kodni aytganimizdan keyin. I bo'ldi, vse tamam. Shuning uchun bunaqa narsalarga ishonib qolmanglar. Hech qanaqa bir vaksina olganlarga ham pul berilmaydi. I keyin hozir hamma joyda tarqalayotgan onlayn kredit ham bu umuman noto'g'ri narsa. Shunaqa narsalarga ishonib qolmanglar.